Qadrli YouTube tomoshabinlar, shuning bilan bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Taraqqiyot teleradio kompaniyasining xayrli tong dasturi bo'ldi. Aziz ayollarimiz, opa-singillarimiz, bayram kayfiyati sizlarni aslo tark etmasin. Boshlangan kuningiz xayrli o'tishligini, o'ylagan maqsadlaringiz o'z ro'yobiga olib kelishligini tilagan holda keyingi dasturlargacha sog'lik, omonlikda didorlashguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin.